Tarixdan ma'lumki, barcha buyuk davlatlarda yoshlar tarbiyasiga alohida e'tibor qaratilgan. Zero, aynan jismonan sog'lom va aqlan salohiyatli yoshlar o'z yurtini qudrati va ravnaqiga zamin yaratadi. Har bir ota-ona o'z navbatida farzandining iqboli, baxt-saodati va kelajakda mustaqil hayot kechirib, jismoniy, ma'naviy va ruhiy jihatdan barkamol avlod bo'lib yetishishini niyat qiladi. Shunday ekan, ota-ona o'z farzandining yoshlik chog'ida mazmunlik, namunalik, foydali ishlar va savobli amallar bilan o'tkazishiga yordamchi bo'lmog'i darkor. Islom dinida bolalarni hali yoshligidanoq go'zal axloq va odobga o'rgatib borish tavsiya etiladi. Dinimizda yoshlarni asosan rostgo'ylik, va'daga vafo, omonatdorlik, kattaga hurmat, kichikka izzat, o'zgalarga mehr-oqibatli bo'lish kabi fazilatlar sohibi bo'lib voyaga yetishiga katta ahamiyat qaratiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda shunday marhamat qilganlar: kishi o'z farzandini tarbiya qilib bir narsa o'rgatishi bir so sada qilgandan yaxshiroqdir, dedilar. Imom Tirmiziy rivoyat qilganlar. Yana shuni ta'kidlab o'tish kerakki, yoshlarimizni bo'sh vaqtlardan unumli foydalanib, ularga kasb hunarni o'rgatishimiz ayni muddao bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mehnatkash va kasb hunarli kimsalarni maqtab shunday bayon qilganlar: Alloh taolo kasb hunarli kishini yaxshi ko'radilar. Xalqimizda qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi degan naql ham bor. Hasani Basriy rahmatullohi alayh bir kuni odamlarga ekin pishib yetilgandan so'ng nima qilinadi deb savol berdilar. Ular hosilni yig'ib olinadi deyishdi. Shunda Hasani Basriy rahmatullohi alayh, shuni bilinglarki, gohida ekin pishib yetilmasdan oldin unga ofat, kasallik yetishi va uni nobud qilishi ham mumkin, deb yoshlar tarbiyasiga e'tiborli bo'lishga, kishining yoshlik davrida qanday o'tkazishi uning kelajakda kim bo'lib yetishishiga sabab bo'ladigan, deb ishoralarni bayon qildilar. Yoshlik davri qalbning musaffoligini saqlash, uni iymon va ilm-ma'rifat nuri bilan to'ldirish uchun eng qulay fursat hisoblanadi. Har bir kishi farzandi dunyoda baxt-saodatli, ilm-ma'rifatli, obro'-e'tiborli bo'lishini, oxiratda esa jannati bo'lishini orzusida bo'lar ekan, farzandini yoshligidanoq odob-axloqlik, ilm-ma'rifatli qilish bilan birgalikda qaysi mazhabni mahkam tutishi lozimligini, har xil buzg'unchi oqimlar va kimsalar fitnalaridan saqlanishi va boshqa zaruriy narsalarni ta'limini bermoqligi lozim bo'ladi. Yoshlar tarbiyasi va kamoloti maqsadida yurtimizda keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganiga o'zimiz guvoh bo'lmoqdamiz. Yoshlar orasida kitobxonlikni oshirish uchun joylarda yangi kitobxonalar tashkil etayotgani, musobaqalar o'tkazilayotgani, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish uchun joylarda to'garaklar, texnoparklar ochilayotgani, yosh olimlar uchun berilayotgan turli imtiyozlar shular jumlasidandir. Jumladan, muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovich tomonlaridan 2024 yilda O'zbekistonda yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilinganligi ham yurtimizda yoshlarni ilm olishga qanchalik e'tibor qaratilganligiga yaqqol dalil desak adashmagan bo'lamiz. Zero, iymon e'tiqodi mustahkam, ilm ma'rifatli, jismonan sog'lom yoshlar yurtning buyuk kelajagi garovidir. Bularning barchasi hukumatimiz tomonidan farzandlarimizning ilm olishlari, ajdodlariga munosib avlod bo'lishlariga qaratilayotgan e'tiborning yorqin namunasidir. Umid qilamizki, ushbu tashabbuslar yaqin tariximizda o'zining samarasini beradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.